o'n to'rtinchi bob ig'vogar rais buva xushyor bo'l bir gadanga ig'vogar borib qolsa ajabmas deb yurgancha bor ekan bugun o'sha ig'vogar keldi yigitlarku tushlikda qornini qappaytirib olishgan men bo'lsam deyarli qurib qolgan tol panasida sahroyi kabirga aylanib ketgan doimiy joyimda o'rnimdan jilishga madorim kelmay yotgan edim tag'inam fil ekanman mana masalan siz bir kun emas bir hafta emas rosa bir oy nuqul havo bilan ovqatlanib ko'ring holingiz nima kecharkin ninachiga aylanib qolarsiz shunday qilib deng ko'ksimni yerga berib yotsam tulporim hangrab qoldi to'g'risini aytsam tulporimni ilgarigi shaxti yo'q avvallari qandoq edi g'ayratga kirib bir o'kirsa yetti qishloq naridagi eshaklar pildirpis bo'lib qolardi hozir unaqa emas madori yetgancha ikki uch yu dami ichiga ge tushib ketadi bilaman ungayam qiyin birinchidan qarib qoldi ikkinchidan mening dardi hasratimni eshitaverib yuragi ezilib tamom bo'ldi chamamda oshib xafaqon bo'lib qoldi qoldiyo uchinchidan har kuni kechasi roppa rosa o'n olti chaqirim yo'l bosadi sakkiz chaqirim lolazorga sakkiz chaqirim orqaga har kuni ishdan keyin ikkalamiz nargizxonning muborak darvozasini ziyorat qilib kelamiz kecha kechasi ham borganmiz turib turib qaytib kelganmiz charchaydida shurlik. shundoq qilib deng mudrab yotsam tulporim hangrab qoldi Sovuqgina, hazingina hangradi 20 minutcha oldin ham soat 4 bo'ldi deb xabar bergan edi-ku. qarib miyasi aynib qoldimi nima balo erinchoqlik bilan boshimni ko'tarsam shiypondagi eski sholchida bir odam chordana qurib o'tiribdi darrov sezdim o'zimizning qishloqdan emas ammo gazetadan keladigan muxbirlarga ham o'xshamaydi radiodan desam ashqol dashqoli yo'q kiyinish ham o'zimiz qatori oyog'ida chang bosgan etik egnida oftobda uniqib ketgan yengsiz ko'ylak boshida eski do'ppi keling mehmon deb o'rnimdan qo'zg'olgan edim mehmon xijolat chekib qo'l siltadi qimirlamang bahazur dam olavering e bo'ldi dedim qo'sh qo'llab so'rashib dam olib bo'ldik hozir choy poy ovora bo'lmang mehmon bilagimdan tutib astoydil rad qildi o'tiring siz qo'choqjonsiz a ha dedim hayron bo'lib mening familiyam ergashev mehmon ko'zimga sinovchan tikildi xayolimda bir sapchib tushgandek bo'ldimu sezdirmadim voy ablahiy rais buva aytgan ig'vogar sen ekansan da ajab ig'vogar deganda yuzidan zahar tomib turadigan qora ko'zoynak taqadigan ozg'unligidan ikki chakkaga ich iç ichiga kirib ketgan odam ko'z oldimga kelardi tavba fitnachilar ham o'zimizga o'xshagan odam bo'larkanda men ekonomistman qo'cshoqjon dedi ig'vogar xotirjamlik bilan texnikumda dars beraman qarang muloyim bo'lib qo'ynimga kiryapti ekonomist bo'lsang o'zingga laqillatmoqchimisan ko'ramiz kim kimni avrar ekan rais buvaning nima so'rasa bilmayman deb turaver degani esimga tushdi bilmayman dedim to'ng'illab bo'lishi mumkin ergashev kuiradi ham o'zimizga o'xshaydi yaramas lekin men sizni bilaman siz mashhur brigadir qo'shoqjon salimovsiz Bilmayman. Otangiz salimjon aka mash'al kolxozida ancha yil buxgalter bo'lib ishlaganlar Bilmayman. nima uchun alimov rais bo'lib kelgandan keyin ko'p o'tmay otangiz buxgalterlikdan bo'shaganlarini bilasizmi bilmayman ig'vogar uzoq jimib qoldi xo'rsindi qo'shoqjon dedi sekin aytingchi dunyoda eng og'ir gunoh nima bilmayman men bilaman dedi ko'zimga tikilib shundagina sezdim ko'zi odamga chaqir tikanakdek qadalarkan rais buva ehtiyot bo'l deganicha bor ekan dunyoda eng og'ir gunoh o'z onasini xo'rlash dedi u dona dona qilib nima qonim qaynab ketdi kim onasini xo'rlabdi hammamiz jinnimi bu nima deb voysayapti og'zingizga qarab gapiring aka dedim tahdid bilan u mendan ko'z uzib paxtazorga qaradi mana shu yer dedi qo'li bilan imo qilib o'zimizning onamiz to'g'rimi biz nima qilyapmiz o'zi dam berish o'rniga bir yil ikki yil hordiq berish o'rniga paxta ekamiz beda sepdik deymiz paxta ekamiz almashlab makka ekdik deymiz paxta ekamiz bir hissa o'rniga o'n hissa yigirma hissa ellik hissa ximikat sepamiz o'z Uz onamizga o'zimiz zahar tiqishtiramiz ku bolasining gunohini kechirsa kechirar lekin yer odamlarning gunohini kechirmaydi bir kuni shunaqa qasos oladiki u yana yarq etib ko'zimga qaradi nima balo quyonni avragan ajdardek odamni sehrlab qo'yadi ya qanchadan qancha yo'g'on komisyaardan qo'rqmagan rais buva bittagina ig'vogardan shunchalik cho'chigani bejiz emas ekanda bugun birov el yurtni aldab planni do'ndiradi dedi u hamon ko'zini uzmay ertaga yer adoyi tamom bo'ladi o'ladi tushunyapsizmi o'ladi u chuqur xo'rsindi tomorqangizga nima ekkansiz makka to'g'ri negaki makka etmasangiz bitta sigiringiz bilan ikkita qo'yingiz och qoladi voy shume bitta sigir ikkita qo'yimiz borligini qayoqdan bildi bu kol hozir ham ekadi o'sha makkani u istehzoli iljaydi dalaga emas qog'ozga keyin mollar falon tonna jo'xori yedi deb spravka yoziladi qog'ozga shunaqangi ko'p makka ekiladiki hammasini yesa sigir tugul filning ham qorni yorilib ketardi ammo sigirning tili yo'q yemadim deyolmaydi makka o'rniga tag'in paxta ekiladi qog'ozda makka aslida paxta to'g'rimi bilmayman dedim to'ng'illab o'zingiz qishloqda turib uzumni shahardan sotib olasiz ikki kilo olma uchun raysenterdagi bozorga tushasiz ichimdagi gaplarni ko'zimdan uqib olyaptiku bu e bilmayman dedim teskari qarab endi turib ketmoqchi edim u qo'limdan tutdi shoshmang dedi sekin sekin gapirsayam ovozi shunaqangi hokimona ediki esankirab qoldim qo'shoqjon bu safar u ko'zimga iltijo bilan termulgandek bo'ldi gektaridan ellik bir sentnerdan hosil olganingiz to'g'rimi bilmayman nega bilmaysiz gazetada chiqdi ku axir gazetada chiqqan bo'lsa bundan chiqdi olganmiz dedim zarda bilan bu yil ellik uch sentnerdan olmoqchisiz shunaqami olamiz ishonmasangiz rais buvadan so'rang rais buvani qo'ya turing u yelkamga do'stona qo'l tashladi qarang yana avrayapti men sizga aytaymi qo'choqjon akademiyaning tajriba uchastkasida ham bunaqa hosil olish amrimahol siz olgansiz qandoq qilib bilmayman o'tgan mavsumda bir mashinada uch yuz ellik tonna paxta tergansiz terganman qutuldimmi unaqa bo'lsa ikki yuzta hasharchini nega salkam uch oy ushlab turdinglar ig'vogar kuldi juda xunuk kularkan basharasi xuddi yig'layotgan odamga o'xshaydi bitta mashinada ikki yuz ellik tonnadan ortiq paxta terib bo'lmaydi ukajon dedi yalingudek bo'lib e boring men sizni ukangiz emasman dedim jonim chiqib tinch qo'yasizmi yo'qmi odamni bo'pti boravering u hafsalasi pir bo'lib yuzini o'girdi hayronman negadir oldidan ketgim kelmasdi jodo qilib qo'ygani shudirda qo'shoqjon dedi bir mahal boshini chayqab bilaman sizlarning kolxozda qo'shimcha maydon kam lekin maydon bir emas ikki hissa ko'p bo'lganda ham gektardan ellik uch sentnerdan hosil olib bo'lmaydi bir narsa so'rasam ko'nglingizga kelmaydimi faqat rostini ayting mana gazetalarda sizni maqtab chiqishadi ellik sentnerchi deyishadi shunga o'zingiz xursandmisiz bilmayman kechalari yaxshi uxlaysizmi nima balo jodugarmi bu hali nargizxonni sevib qolganimniyam aytib berar bir yarim oydan oshdi mijja qoqmayman dedim xo'rsinib ana u quvonib ketdi nima siz odamlarni ko'r deb o'ylaysizmi dedi hayajonlanib eng yomoni shuki odamlar sizga ishonmaydi qalbaki mash'alligingizni biladi siz hammani ko'r deb o'ylaysizu aslida o'zingiz ko'rsiz nima sapchib o'rnimdan turib ketdim ig'vogar bo'lsangiz o'zingizga ammo odamni haqorat qilmang kechirasiz uzr u yana yuzini o'girdi brigadangizda qancha odam bor bilmayman dedim jahl bilan qiziq birgadir o'z a'zolarining sonini bilmasa bilaman dedim yer tepinib o'n bir kishi qutuldimmi yo familiyasini ham aytaymi nega endi ig'vogar hayratlanib yelkasini uchirdi bigadangizda o'ttiz ikki kishi ishlaydi voy iblisey voy yaramasey endi tuhmat qilishga o'tdimi hov dedim bo'g'ilib yana bir og'iz gapirsangiz u pinagini buzmadi sizga ishonaman qo'shoqjon aslida o'n bir kishi qog'ozda o'ttiz ikki kishi vedmistda nima nima deding bilaman naryadni siz tuzmaysiz u aftimga ham qaramadi o'zi bilan o'zi gaplashgandek xotirjam davom etdi nariyadni rais boshbo' ekonimiz tuzadi o'zlari vedmist to'ldiradi o'zlari qo'l qo'yadi o'zlari pul oladi o'sha pulga xuloppunkitdan paxta sotib olishadi nimalar deyapti bu endi men bu yoqda qolib rais buvaga ham osilyaptimi hech o'ylab ko'rganmisiz qo'shoqjon dedi yana ming'illab nega planni yuz o'ttiz protsent bajaramizu chit u yoqda tursin sochiq yo'q paypoq yo'q nega bilmayman dedim jonim halqomunga kelib bilmayman men bilaman o'tiring ukam u yosh bolani ovutgandek yana yelkamga qoqdi aslida gektaridan uzog'i bilan o'ttiz sentnerdan paxta olinadi uzog'i bilan qolgan yigirma sentneri qog'ozda boru o'zi yo'q yo'q paxtani yo'q odamlar yetishtiradi teradi yo'q odamlarga yo'q naryad tuziladi yo'q paxta o'rniga xulob punktga yo'q odamlar nomiga yozib olingan pul topshiriladi pul qayoqdan keladi demoqchimisiz avval shuncha paxta yetishtirildi shuncha odam shuncha mehnat qildi deb davlat bankidan jaraq jaraq sanab olinadi keyin xulobpunktda pul taqsimlanadi hammasi emas bir qismi har kimning o'z cho'tali bor raisning boshbuhning ekonomistning kassirning priyomchikning punkt mudirining u ko'zimga tikilib turib g'alati iljayib qo'ydi undan keyin yo'q paxta zavodga topshiriladi u yerda ham pulning bir ulushi ketadi direktorga raykomga zavod yo'q paxtadan yo'q tola ishlaydi yo'q tola fabrikaga o'tadi tola emas-ku, pul bu yerda ham tola o'rnidagi pul rasamadi bilan taqsim qilinadi fabrika yo'q toladan yo'q gazlama ishlab chiqaradi yo'q gazlama magazinga chiqarilib yo'q odamlarga sotiladi yana bir qismi bitkombinatlarga internatlarga bog'chalarga to'shak qilib sochiq qilib beriladi qarabsizki paxta boru do'konda chit yo'q nega deganda de, hammasi sotib bo'lingan bo'linganchoyshab yo'q hammasi ishlatib yuborilgan ammo plan bor yuz o'ttiz prosent plan bor endi tushundingizmi qo'shoqjon alam qiladigan joyi shundaki bular davlatning ko'zini bo'yagani uchun odamlarni aldagani uchun yana mukofot oladi orden oladi bayroq oladi angrayib qoldim nima yetti uxlab tushimga kirmagan gaplarku ki bu axir men erta kech tinim bilmasam qo'limdan kelgancha yer tirnab yotsam ha mayli rais buva tergan paxtamni oshiribroq yozgan bo'lsa yozgandir bo'lsa kolxoz uchun bo'lsin deb men ham ko'ngandirman ammo men unaqa aldam qaldam ish qilganim yo'qku jon jahdim bilan yer kavlab yotibmanku qo'shoqjon ig'vogar ko'zim yana tikandek qadaldi o'n kun ilgari bir yuz sakson yetti so'm maosh oldingiz to'g'rimi nima yana qanaqa g'avvo boshlamoqchi bu bultur kuzda olti yarim ming so'm daromad qilgansiz brigadangiz a'zolari o'rtacha to'rt ming so'mdan bu buyog'iga chidolmay qoldim bu qandoq bedodlik nega tuhmat qiladi o'tgan yili gadoyda yuz o'n so'm olganman bor yo'g'i yuz o'n so'm qirq uch so'm maosh olganimga uch oydan oshdi nimaga tuhmat qiladi bu ablah yo'qol yoqasiga qo'sh chang soldim bo'yni chumchuknikidek ingichka ekanku ikki qo'llab bo'g'ib o'tiribman bitta qo'limning o'ziyam yetib ortib qolarkanku o ablah dedim alam bilan shuncha pulim bo'lsa allaqachon uylanib olardim nargizxonga degim keldiyu tilim bormadi nega tuhmat qilasan nomard nega haqorat qilasan odamni ig'vogar hushim joyiga kelib mundoq qarasam bechoraning yuzi kesak bo'lib ketibdi labining ikki chetidan ko'kimtir so'lak oqayapti qo'limni bo'shatishim bilan shilq etib yonboshga yiqildi yotgan joyida oyoq qo'lib baravar silkina boshladi o'takam yorilib ketdi bir bechorani o'ldirib qo'ydim shekilli yugurib bordim u hovuzdan do'ppimga suv to'ldirib kelib yuziga sepdim ig'vogar inqillab ko'zini ochdi suv dedi ingrab chopqillab borib yana do'ppimni to'latib keldim u uch to'rt qultum da, negadir labi titrab iljaydi bilardim dedi inqillab halol -hal yigitligingni bilardim uka rahmat salim aka seni odam qilib tarbiyalagan ekan qiziq men uni o'lar holatga solsam u bu rahmat desa e o'l ig'vogar bo'lmay do'ppimga tag'in suv to'ldirish uchun hovuzga talpingan edim orqa tomonda motor gurilladi cho'nqayib o'tirgan ko'yi qo'ltig'im ostidan qarasam rais buvaning nivasi chang to'zon ko'tarib shiypon oldiga kelib to'xtadi rais buva eshikni qarsillatib yopib tushdi da shiyponda xud behud bo'lib o'tirgan ig'vogarni ko'rib negadir iljaydi bahay tinchlikmi e dedi menga qarab bilmayman hech nimani bilmayman shunday deb hovuz tomon o'girilgan edimki o'ng tomondagi eshik ochilganini mashinadan kalta yengli guldor ko'ylak kiygan sochini bitta qilib o'rib orqasiga tashlab olgan nargisxon tushib kelayotganini ko'rdim do'ppimni hovuzga uloqtirib oldiga chopib bordim shipon tomondan rais buvaning kinoyali ovozi keldi iya ha o'rtoq yozuvchi nima gap hech nima g'iybatchining jazosi shu bo'ladi ergashib nargisxon avval shiyponda bir holatda o'tirgan ig'vogarga keyin rais buvaga keyin menga qaradi dilimdagilarni hozir aytmasam boshqa qulay fursat topilmasligini bilib tutila tutila gap boshladim nargizxon bilasizmi u hayratlangandek yuzimga tikildi negadir qorayib ozib ketibdi ishi ko'pda bechoraning nargizxon men men sizni ko'p izladim dedim ming'illab idoraga bordim o'n yetti marta uyingizga bordim o'ttiz to'rt marta tulporim bilan qopog'on itingiz bor ekan u avval quvongandek bo'ldi keyin negadir qovog'ini soldi kerakmas dedi labini tishlab nega riks chindan ham qopog'on qopsa qopaversin yeb ham mayli menga baribir nargiz endi jilmaygan edi la'nati rais buva yana gapning beliga tepdi qani jo'nab qolchi ergashib dedi ovozi tinchidingmi endi ig'vogar gandiraklabroq uch to'rt qadam bosdi da negadir mening yonimga keldi qo'limni qattiq siqdi xayr sal nariroqqa bordida orqasiga qaradi tinchiganim yo'q alimov dedi yig'lagudek iljayib toki vijdonim tirik ekan tinchimayman uning gapi bu qulog'imdan kirib unisidan chiqib ketdi qasdi bo'lsa rais buvi bilan olishaversin menga nima menga nargis kerak <sighs> nargisxon shunaqangi chuqur xo'rsindimki bir yarim oydan beri ichimda qizib yotgan olov lovullab ketdi ovozim shu qadar ingrab chiqdiki nargisxon yonib ketishdan qo'rqdimi lip etib o'zini niva ichiga urdi obbo azamatey rais buva yelkamga shabatalaganida ham ikki ko'zimni nargisxon kirib ketgan mashinadan uzmadim obbo tutxo'rey rais buva qo'ltig'imdan olib tol tagiga sudradi ergashib boryapmanu ko'zim mashinada nargiz orqa o'rindiqda o'tiribdi biz tomonga qaramaydiyam voy tutxu'r ey ammo boplading ig'vogarni bir yo'la o'ldirib qo'ya qolmadingda uzoqdan ko'rib turuvdim o'ziniyam mushuk boladay ezg'ilading rais buva mashina tomonga tezgina qarab oldi hammasi tushunarli dedi yelkamga tag'in shapatalab deding chakkimas tutqur u bir lahza o'ylanib qoldi peshonasi tirishdi jo'rangdan umid yo'q dedi salmoqlab o'qishini bitirib kelsa uylantiraman deb yuruvdim o'sha yoqlarda qolib ketdi bilmadim buyog'i nima bo'ladi esingdami hovbirda men senga otalik qilaman degandim o'sha gapim gap to'y qilamiz dedi to'satdan anchadan beri sezib yuribman bilaman yaxshi ko'rasan shu qizni o'zim sovchilik qilaman u bir zum ikkilangan ko'yi jimib qoldi to'g'ri jovli minglivih katta dargoh ammo men o'rtaga tushsam d qolni tashla tutxo'r senga otalik qilganim bo'lsin bir oy ichida to'yingni o'tkazmagan nomard mashina chang to'zon ko'tarib ko'zdan g'oyib bo'lganidan keyingina hushim joyiga keldi nima dedi rais buva shu qizni beraman dedimi bir oy ichida to'y qilamiz dedimi nahotki nahot shu nahot gap rost bo'lsa tolga bog'logliq turgan tulporim ham rais buvaning gapini tushundimi o'zining yoshligini esladimi quloqlari dikkayib irg'ishlay ketdi eshitdingmi oshna dedim tulporimning bo'ynidan quchoqlab rais buvaning gapini eshitdingmi ko'zimga tikilib turib xuddi folbindek dilimdagi gaplarni aytib bergan ig'vogar ham uch oydan beri maosh olmaganim ham paqqos esimdan chiqib ketdi ko'z o'ngimda nargizxonu qulog'imda rais buvaning gapi bir oy ichida to'yingni o'tkazmagan nomard kechgacha shunaqangi g'ayrat bilan ishladimki traktorimni chiyillatib yubordim